Yana o'sha haybatlaridan aytamanki, o'sha sizlar kabi operatorlar bor, syomkachilar bor, birlari kameralar bilan keladilar va yana yonlarda o'tirgan shaxslarga e'tiborni qarang. Biz talabalarmiz, huzurlarda o'tiribmiz. Aytayaptilarki, birlari kelib so'zlab turgan paytlarida biz sizdan shunaqa bir suhbat olmoqchi edik. Hazrat shunday so'zlarini to'xtatdilar-da, avvalan atahaddasu ma'hum, summa ma'kum dedilar. Mana shunaqa haybat. Haligi menimcha boyagi so'raguvchi ham cho'chib ketdi. Shunday kestilar. Men hozir bular bilan gaplashib turibman. Hozir so'z haqqi bularni haqqi. Bo'lmasa biz ikki kishimiz, men va bojam. Qarang. Men bular bilan so'zimni bitirib, so'ngra sizga o'taman dedilar. Allohu akbar. Biz yana ham hazratimizga bo'lgan muhabbatimiz ziyoda bo'lib, bizga shunday e'tibor qildilar-a, deya undan keyin ham qancha aytdik bir-birimizga buni eslatib.